Январ ильми амали конференция Узбекистан Республикасы президенты хузурдаги Давлет Башкарова академиясы да отказылды. Мавзу макроиктисодий баркарорликни мустахкамлашнинг орта муддатли истиқболида давлет молиясини ислоҳ қилишнинг устувор юнalishlariga bag'ishlandi. Bo'lib o'tgan konferensiyani chaqirishdan maqsad soliq kodeksini qabul qilishdi. Natijalarni to'g'ri baholash va bildirilayotgan takliflarni o'rganib chiqib, amaliy tavsiyalarni ishlab chiqishdan iborat edi. Soliq kodeksida konseptual o'zgarishlar nimalarga borib taqaladi va o'sh yangi tahrirda soliq kodeksidagi imtiyozlarni qaysi qismlari saqlanib qolinadi, qaysi qismlari bekor qilinishi va yangitdan respublika amaliyotiga birinchi marta kiritilayotgan transfer narxlarini shakllantirish va unda soliq nazorat masalasi chuqur o'rganildi. Ya'ni transfer narxlarini shakllantirish o'zi ilg'or xorij tajribasida transmilliy korporatsiyalar tomonidan transfer narxlarini shakllantirishda soliq nazorati amalga oshiriladi. Mazkur konferensiyaning ikki qismida, ya'ni umumiy yig'ilish va seksiyalar ishlari tartibida o'tkazilishi, mulohazalar xilma-xilligi va fikrlar almashinuvidagi faollikka sabab bo'ldi. Davlat soliq xizmati organlari tomonidan soliq to'lovchiga yana bitta imkoniyat beriladi. Tuzatish kiritishga. Qaysiki, o'sha tegishli o'sha yangi tahrirdagi soliq to'lovchi loyihasida belgilab qo'yilgan o'sha o'rnatilgan tartibdan talabnoma beriladi. Ya'ni talabnoma hozirgi kunda hammaga talabnoma jo'natilmaydi. Aynan segmentatsiya natijasida, aynan risk analiz natijasida, aynan o'sha tahlika-tahlil dasturi doirasida olingan o'sha kategoriyaga bo'lingan toifadagi soliq to'lovchilarga beriladi. Tadbirning yig'ilish qismida yangi tahrirdagi soliq kodeksining ishlab chiqish bosqichlari, ayniqsa konseptual o'zgarishlarning barqaror iqtisodiy o'sishni ta'minlashdagi ahamiyati va yangiliklari borasida to'liq axborotlar berildi.